17. pora Anbiyo surasi Makkada nozil qilingan 112 oyatdan iborat. Anbiyo payg'ambarlar degani. Surada Allohning yagonaligiga aqliy dalillar, barcha mavjudotlar Allohning hikmati va qudrati bilan yaratilgani, aqoid va ibodatga doir oyatlar, shuningdek Idris, Nuh, Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub, Lut, Davud, Sulaymon, Ayyub, Zulkifl, Zunnun, Yunus, Zakariya va Iso alayhissalomlar to'g'risida ham ma'lumotlar bor. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Odamlarga hisobot kunlari qiyomat yaqinlashib qoldi. Ular hanuz g'aflatda iymon va amaldan yuz o'giruvchidirlar. Ularga parvardigorlari tomonidan biror yangi eslatma oyat kelsa, uni albatta o'ynab, masxaralab turib tinglaydilar. Dillari esa g'ofildir. Zolim kofirlar, bu Muhammad o'zlaringizga o'xshagan bir odam-ku. Ko'rib turib, sehrga aldanish uchun kelaverasizmi? Deb o'zaro shivirlashdi. Shunda Muhammad aytdi: Rabbim osmonu zamindagi har bir so'zni bilur. U same eshituvchi va alim biluvchidir. Balki dedilar ular, Muhammad vahiy deb da'vo qilayotgan so'zlar alg'ov dalg'ov tushlardir. Balki uni o'zi to'qib olgandir. Balki u shoirdir. Bo'lmasa u ham ilgari yuborilgan payg'ambarlar kabi biror mo'jiza keltirsin. Ulardan oldin biz halok qilgan biror shahar aholisi iymon keltirgan emas. Bas ular Makka ahli iymon keltirarmidi? Ey Muhammad, biz sizdan ilgari ham faqat erkaklarni o'zimiz vahiy qilgan holda payg'ambar etib yuborganmiz. Bas, ey Makka ahli, agar bilmaydigan bo'lsangiz, Tavrot, Injilni biladigan zikr ahlidan so'rangiz. Biz u payg'ambarlarni taom yemaydigan bir jasad qilgan emasmiz va ular mangu hayot kechiruvchi ham emas edilar. So'ngra bergan va'damizga vafo qilib, u payg'ambarlarga o'zimiz xohlagan iymonli kishilar bilan birga najot berganmiz va haddan oshuvchilarni halok qilgan. Dar haqiqat, sizlarga kitob Qur'on nozil qildik. Unda sizlarning zikringiz bordir, buni anglamaysizmi? Qanchalab zolim qishloq ahlini halok qildik va ularning ortidan boshqa qavmlarni paydo qildik. Bas, qachonki ular azobimiz kelishini sezib qolishgach, birdaniga u joydan qochib qolurlar. Shu payt farishtalar, qochmangiz, maishatga botgan joylaringizga, o'z maskanlaringizga qaytingiz, balkim so'roq qilinursiz, deganlarida ular o'zaro: Ey holimizga voy, dar haqiqat
bizlar zolim ekanmiz, dedilar. Bas, to biz ularni giyoh kabi o'rilgan, olov kabi o'chgan holga keltirgunimizcha, shu hol ularning da'vo faryodlari sifatida davom etdi. Biz osmon va yerni hamda ularning orasidagi narsalarni shunchaki o'ynab behuda yaratganimiz yo'q. Bordi-yu o'yin kulgi qilishni, xotin va farzand orttirishni istab shunday qiluvchi bo'lganimizda ham uni o'z huzurimizdan, ya'ni farishtalardan yoki jannat hurlaridan qilgan bo'lur edik. Yo'q. Biz haq Qur'onni botil jaholatning ustiga tashlaymiz. Bas uni ezib yuborgach bexos botil yo'q bo'lur. Sizlarga esa, ey mushriklar, Allohning bunday sifatlaganingiz sababli holingizga voy. Osmonlar va yerdagi borliq unikidir. Uning huzuridagi zotlar, farishtalar uning ibodatidan orlanmaydilar va charchamaydilar ham. Ular tunu kun suskashlik qilmasdan Allohga tasbih aytadilar. Yoki ular mushriklar yerdan tosh, yog'ochlardan o'liklarni tiriltira oladigan ilohlarni yasab olibdilarmi? Agar ikkisi yer va osmonda Allohdan o'zga ilohlar bo'lganida har ikkisi buzilib ketgan bo'lur edi. Bas arsh egasi bo'lmuş Alloh ular sifatlayotgan sheriklardan pokdir. U o'zi qiladigan biror narsa haqida javobgar emas, balki ular Allohning oldida bandalar javobgardirlar. Yoki uni qo'yib boshqa ilohlarni o'zlashtirdilarmi? Ey Muhammad, ayting, hujjatingizni keltiring. Mana shu men bilan birga bo'lgan mu'minlarning eslatmasi Qur'on va mendan avvalgilarning eslatmalari Tavrot, Injil. Yo'q, ularning aksariyati haqiqatni bilmay turib tavhid va itoatdan yuz o'giruvchilardir. Ey Muhammad, sizdan ilgari biz yuborgan har bir payg'ambarga ham mendan o'zga iloh yo'q, bas menga ibodat qilingiz deb vahiy yuborgandirmiz. Ular, ya'ni mushriklar, Rahmonning farishtalardan bolasi bor deydilar. U esa bundan mutlaqo pokdir. Yo'q, farishtalar mukarram bandalardir. Farishtalar undan ilgari biror so'z aytmaydilar. Ular Allohning amri bilangina ish qilurlar. U ulardan, odamlardan oldingi bo'lgan va keyingi bo'ladigan narsalarni bilur. Ular faqat Alloh rozi bo'lgan kishilarnigina shafoat qilurlar. Ularning o'zlari undan xavfsirab, qo'rqib tururlar. Ulardan qaysi biri men ham Allohdan o'zga bir ilohman desa, bas, biz o'shani jahannam bilan jazolaymiz. Barcha zolimlarni ana shunday jazolaymiz. Kofir bo'lganlar osmonlar ham, yer ham avvalda yaxlit bo'lganini, bas biz ularni yorib yuborganimizni
va barcha tirik mavjudotni suvdan paydo qilganimizni ko'rmadilarmi? Endi ham iymon keltirmaydilarmi? Yer ularni, odamlarni tebratmasligi uchun unda tog'larni paydo qildik va yo'l topib yurishlari uchun unda keng dara va yo'llarni paydo qildik. Osmonni saqlanib turuvchi tom qilib qo'ydik. Ular mushriklar esa ularning alomatlaridan yuz o'giruvchidirlar. U kecha va kunduzni, quyosh va oyni yaratgan zotdir. Bu ikkisining har biri falakda suzib yurar. Ey Muhammad, biz sizdan avval biror odamzodga mangu hayot bergan emasmiz. Siz o'ladigan u, ular mangu qoluvchilarmi? Har bir jon o'limning totuvchisidir. Biz sizlarni yomonlik bilan ham, yaxshilik bilan ham sinab imtihon qilurmiz. Keyin bizning huzurimizgagina qaytarilursiz. Ey Muhammad, kofir bo'lganlar sizni ko'rganlarida faqat bir-birlariga sizni ko'rsatishib, ilohlaringizni ayblaydigan kimsa mana shumi deb masxara qilishadi. Holbuki ularning o'zlari Rahmonning zikri Qur'onni inkor etuvchilardir. Haqiqatan inson shoshqaloq qilib yaratilgandir. Yaqinda men sizlarga o'z alomatlarimni ko'rsaturman. Bas o'zim iroda etgunga qadar meni shoshiltirmangiz. Ular, agar rostgo'y bo'lsangiz, aytingchi, mana shu qiyomat to'g'risidagi va'da qachon bo'ladi, derlar. Agar kofir bo'lganlar na oldilaridan va na ortlaridan olovni to'sa olmay qolishadigan, ularga yordam berilmaydigan vaqtni, qiyomat kuni shiddatini bilsalar edi, bu so'zlarni aytmagan bo'lur edilar. Yo'q, qiyomat to'satdan kelib ularni hayron u lol qilib qo'yar. Bas uni qaytarishga kuchlari yetmas, ularga tavba qilib iymon keltirish uchun muhlat ham berilmas. Ey Muhammad, aniqki sizdan avvalgi payg'ambarlar ham masxara qilingan. Bas ularning ustidan kulgan kimsalarni o'zlari masxara qilgan narsalari Allohning azobi qamrab olgandir. Ayting, tunda va kunduzi sizlarni Rahmon azobidan kim saqlay olur? Yo'q, ular Parvardigorlari zikridan, tavhid va Qur'ondan yuz o'giruvchilardir. Yoki ular uchun bizdan o'zga himoya qiladigan ilohlar bormi? Ular o'zlariga yordam qilishga ham qodir emaslar va ular biz tomondan ham himoya qilinmaslar. Yo'q, biz ularni, kofirlarni va ota bobolarini dunyo matohlaridan shunday foydalantirdikki, hatto ularga umr uzun ko'rindi. Axir ular biz yerni atrofidan kamaytirib kelayotganimizni, kufr dunyosi qisqarib borayotganini ko'rmaydilarmi? Bas bizmi yoki ular g'olibmi? Ayting,
men sizlarni faqat vahiy bilan ogohlantirurman. Lekin karlar ogohlantirilayotgan vaqtlarida da'vatni qabul qilish uchun eshitmaydilar. Qasamki, agar ularga Rabbingizning azobidan andak yetsa, albatta ular holimizga voy, dar haqiqat bizlar o'zimizga zolim ekanmiz deb qolurlar. Biz qiyomat kuni uchun adolatli tarozilar qo'yurmiz. Bas, biror jonga zarracha zulm qilinmas. Agar xantal o'simligi urug'idek yaxshi yoki yomon amali bo'lsa ham, o'shani keltirurmiz. Biz o'zimiz yetarli hisob kitob qiluvchidirmiz. Dar haqiqat, biz Musa va Xorunga Furqon, Tavrot, Ziyo va taqvodor kishilar uchun eslatma ato etdik. Ular Parvardigorlaridan g'oyibona qo'rqurlar va qiyomatdan ham ular xavfsirab turuvchilardir. Bu Qur'on biz nozil qilgan muborak eslatmadir. Hali siz uni inkor qiluvchimisiz? Dar haqiqat, biz Musodan ilgari Ibrohimga to'g'ri yo'lni ato etdik. Biz uni biluvchimiz. O'shanda Ibrohim otasi va qavmiga, sizlar doimo sig'inadigan bu haykallar nimadir dedi. Ular aytdilar, bizlar ota-bobolarimizni ularga sig'ingan holda topganmiz. U dedi, darhaqiqat sizlar ham ota-bobolaringiz ham ochiq zalolatda ekansiz. Ular aytdilar, bizga haq narsani keltirdingmi yoki sen o'yin qiluvchilardanmisan? U dedi, yo'q, sizlarning Rabbingiz butlar emas, balki osmonlar va yerning Parvardigoriki, ularni o'zi yaratgandir. Men bunga guvohlik beruvchilardandirman. Alloh nomiga qasamki, sizlar o'g'irilib bayramga ketganlaringizdan keyin butlaringizga makr hujum qilurman. Bas, u butlarni parchalab tashladi. Faqat mushriklar butlarning kattasiga murojaat qilsinlar deb o'shani yana qoldirdi. Ular qaytib kelib, bizning ilohlarimizni kim bunday qildi? Kim bo'lsa ham u zolimlardan ekan, dedilar. Ular ayrimlari aytishdi, ularni gapirib ayblab yuradigan Ibrohim degan bir yigitni eshitgandik. Shunda ularning kattalari, uni odamlar oldiga keltiringiz, shoyat ular guvoh bo'lishsa, deyishdi. Uni keltirishgach, ilohlarimizni sen shunday qildingmi, ey Ibrohim, deb so'rashdi. Ibrohim aytdi, yo'q, bu ishni ularning kattasi mana bu haykal qildi. Bas ulardan so'rangiz, basharti gapira olsalar. Bas, mushriklar o'zlariga xushlariga kelib bir-birlariga, sizlar o'zingiz zolimsiz, dedilar. So'ngra yana boshlari aylanib, sen ularning gapirmasliklarini yaxshi bilarding-ku, deyishdi. Ibrohim aytdi, axir Allohni qo'yib, sizlarga biror foyda ham, ziyon ham yetkaza olmaydigan narsalarga sig'inasizmi? Sizlarga ham, Allohni qo'yib sig'inayotgan butlaringizga ham tuf. Axir aql yurgizmaysizmi? Namrud boshchiligidagi mushriklar dedilar,
uni yoqib yuboringiz. Agar biror narsa qiluvchi bo'lsangiz, shu ish bilan ilohlaringizga yordam qilingiz. Biz aytdik: "Ey olov, Ibrohimga salqin va omonlik bo'l." Ular Ibrohimga makr qilmoqchi bo'ldilar. Biz esa ularning o'zlarini ko'proq ziyon ko'ruvchi qilib qo'ydik. Unga hamda Lutga najot berib, ularni biz barcha olamlar uchun muborak qilgan yer Shomga yubordik. Biz Ibrohimga Ishoqni hadya etdik va Yaqubni ham nabira qilib qo'shib berdik. Hamda barchalarini solih kishilar qildik. Yana ularni bizning amrimiz bilan odamlarni hidoyat etadigan peshvolar qildik. Va ularga yaxshi amallar qilishni, namozni barkamol ado etishni va zakot berishni vahiy qildik. Ular bizgagina ibodat qiluvchi bo'ldilar. Lutga esa hikmat va ilm ato etdik va uni iflos ishlarni qiluvchi qishloq ahlidan qutqardik. Dar haqiqat, ular yomon va buzuq qavm edilar. Uni Lutni o'z rahmatimizga dohil qildik. Haqiqatan u solihlardan. Nuhni eslang. U ilgari nido qilganida biz uni nidosini mustajob qilib, o'zini va ahlini buyuk g'amdan qutqardik. Unga oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavm ustidan g'alaba ato etdik. Dar haqiqat, ular yomon qavm edilar. Bas ularni barchasini to'fonga g'arq qilib yubordik. Dovud va o'g'li Sulaymonning ekinzor xususida hukm qilgan kezlarini eslang. O'shanda unga qavmining qo'ylari tunda kirgan va uni payhon qilgan edi. Biz ularning chiqargan hukmiga shohid edik. Bas, biz uni Sulaymonga anglatdik. Biz har ikkisiga hikmat, payg'ambarlik va ilm ato etdik. Tog'lar va qushlarni Davud bilan birga tasbih aytadigan qilib bo'yin sundirib qo'ydik. Biz shunday qila oluvchidirmiz. Unga, Davudga, sizlarga ziyon yetishdan saqlaydigan sovut yasash san'atini ta'lim berdik. Bas, sizlar shukr qiluvchimisiz? Sulaymonga esa bo'ronli shamolni bo'yin sundirib, uning amri bilan biz muborak qilgan zamin Shom sari esadigan qilib qo'ydik. Biz barcha narsani biluvchidirmiz. Yana shayton jinlardan u Sulaymon uchun g'avvoslik qiladigan va bundan boshqa ishlarni ham ado etadiganlarini yaratdi. Yana biz ularni qo'riqlab turuvchi bo'ldik. Ayyubning esa Rabbiga nido qilib: "Ey Rabbim, menga musibat yetdi. O'zing rahimlilarning rahimlirog'idirsan" deb iltijo qilgan paytini eslang. Bas, biz uni, ya'ni duosini ijobat qilib, undagi zahmatni ketkazdik hamda o'z huzurimizdan mehribonlik ko'rsatib, barcha ibodat qiluvchilarga eslatma bo'lsin deb Ayyubga oilasini va ular bilan qo'shib, yana ularning barobarida
ahlu avlod ado etdik. Ismoil, Idris va Zulkiflni eslang. Barchalari sabr qiluvchilardandir. Biz ularni o'z rahmatimizga daxil qildik. Dar haqiqat, ular solih zotlardandir. Zunnun Yunusning o'z qavmidan g'azablangan holda qishlog'idan chiqib ketib, bizni unga qarshi chiqa olmaydi deb o'ylagan paytni, so'ng biz uni baliq qorniga tashlaganimizdan keyin qorong'u zulmatlar ichra sendan o'zga iloh yo'qdir. Sen barcha nuqsonlardan pokdirsan. Dar haqiqat, men o'zimga zulm qiluvchilardan bo'ldim deb nido qilgan paytini eslang. Bas, biz uning duosini ijobat qildik va uni g'amdan qutqardik. Biz mo'minlarga mana shunday najot berurmiz. Zakariyoning: ey Rabbim, meni yolg'iz tashlab qo'yma. Merosxo'r farzand ato et. Sen o'zing vorislarning yaxshirog'idirsan deb nido qilgan paytini eslang. Bas, biz uni duosini ijobat qildik va unga Yahyoni ato etdik. Hamda jufti halolini o'nglab tug'adigan qilib qo'ydik. Dar haqiqat, ular mazkur payg'ambarlar yaxshi ishlarni qilishga shoshar va bizga rag'bat va qo'rquv bilan duo qilar edilar. Hamda bizga barcha buyruqlarimizga itoat etuvchi edilar. Yana o'z nomusini saqlagan ayolni, Maryamni eslang. Bas, ruhimizdan unga pufladik va u Isoga homilador bo'ldi va uni hamda o'g'lini olamlar uchun alomat qildik. Ey insonlar, sizlarning ushbu diningiz aslida bir din, ya'ni islomdir. Men esa barchangizning Rabbingizdirman. Bas, menga ibodat qilingiz. Odamlar esa ishlarini, dinlarini o'zaro bo'lib tashladilar. Hamma odamlar biz sari qaytuvchidir. Bas, kim mo'minlik holida solih amallardan qilsa, uning sa'y harakati zoyi ketmas. Biz albatta uni yozib qo'yuvchidirmiz. Biz halok qilgan qishloq ahli qiyomatda hayotga qaytmasligi mumkin emasdir. To Ya'juj va Ma'juj to'g'oni ochilib, ular har bir tepalikdan oqib keladigan haqqoniy va'da qiyomat yaqin bo'ladigan vaqtda bexos kofir bo'lganlarning ko'zlari qotib, ey holimizga voy, bizlar bundan g'aflatda ekanmiz. Yo'q, balki bizlar zolim ekanmiz, deydilar. Ey mushriklar, sizlar va Allohni qo'yib sig'inayotgan butlaringiz ham jahannam o'tinlaridir. Sizlar unga tushuvchidirsiz. Agar o'sha ma'budalar chindan ham ilohlar bo'lganida jahannamga tushmagan bo'lur edilar. Barchasi u yerda mangu qoluvchidir. Ular mushriklar uchun u joyda faqat dod faryod qilishgina bo'lur. Ular u yerda hech narsani eshitmaslar. Albatta, biz tomondan oldin go'zal martaba berilgan zotlar, aynan o'shalar jahannamdan uzoq qilinuvchilardir. Ular uning
دوزاق آلاوانین شرپسنی خم اشتمسلر اولر اوزلر استگن نیمتلرده منگو قالوچیلردر اولرنه بیوک دخشت قیامت غمگین قلمس اولرنه فرشتلر منشو سیزلرگه وعده قلنگن کندر دیب کتوب آلورلر او کنده biz osmonni xuddi maktub yozilgan sahifani o'ragan kabi o'rab birinchi marta qanday yaratgan bo'lsak o'sha yaxlit holiga qaytarurmiz. Bu bizning zimmamizdagi va'dadir. Albatta biz shunday qiluvchidirmiz. Biz zikirdan so'ng zaburda albatta yerga faqat mening solih bandalarim voris bo'lurlar deb yozib qo'ygandirmiz. Albatta bunda Qur'onda ibodat qiluvchilar qavmi uchun xushxabar bordir. Ey Muhammad, biz sizni butun olamlarga ayni rahmat qilib yuborganmiz. Ayting, menga ilohingiz yagona iloh ekani vahiy qilinmoqda. Bas, endi sizlar musulmonmisiz? Bas, agar yuz o'girsalar, ayting, men sizlarga vahiyni barobar eshittirdim. Sizlarga va'da qilingan qiyomat azobi yaqin yoki yiroq ekanini esa bilmasman. Albatta, u so'zning oshkorasini ham bilur, sizlar yashiradigan so'zlarni ham bilur. Bilmayman, ehtimol bu jazoning kechiktirilishi sizlar uchun bir sinov va biroz vaqtgacha o'lguningizgacha imkoniyatdir. Muhammad aytdi: Ey Rabbim, o'zing haqqoniy hukm qilgin. Rabbimiz Rahmondir va u sizlarning noo'rin sifatlashlaringizga qarshi madad so'raluvchi zotdir. Haj surasi Madinada nozil qilingan 78 oyatdan iborat. Surada haj ibodatining farz etilishi, Ka'ba binosining qurilish tarixi haqida oyatlar borligi uchun unga Haj surasi deb nom berilgan. Surada savob, gunoh, oxirat, qiyomat voqealari, mahshargohdagi holatlar, iymon, e'tiqod, ilohiy o'g'itlar keng yoritilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey insonlar, Rabbingizdan qo'rqingiz, zero qiyomat zilzilasi ulkan dahshatli narsadir. Uni ko'radigan kuningizda har bir emizikli ona emizib turgani bolasini unutar va har bir homilador o'z homilasini tashlar. Hamda odamlarni mast holda ko'rasiz, holbuki ular mast emaslar, lekin Allohning azobi qattiqdir. Odamlar orasida o'zi bilmagan holda Alloh xususida munozara qiladigan va har qanday itoatsiz shaytonga ergashib ketadigan kimsalar ham bordir.
uni shaytonni do'st tutgan kimsani albatta yo'ldan ozdirish va do'zax azobiga yo'llash unga taqdiriga yozib qo'yilgandir. Ey insonlar, agar sizlar qayta tirilishdan shubhada bo'lsangiz, o'ylab ko'ring. Biz sizlarga Allohning qudratini bayon qilish uchun sizlarni otangiz Odamni tuproqdan, so'ngra Odam naslini manidan, so'ngra lahta qondan, so'ngra shakllanib bitgan va bitmagan parcha go'shtdan yaratdik. Biz sizlarni xohlaganimizcha muayyan muddatgacha bachadonlarda qoldirib, so'ngra chaqaloq holingizda dunyoga chiqarurmiz. So'ngra voyaga yetkunlaringizgacha tarbiya qilurmiz. Sizlardan go'daklik va yoshlikda vafot etadiganlar ham bo'lur. Yana sizlardan bilimlarni bilganidan so'ng hech narsani bilmay qoladigan eng tuban umrga, o'ta keksalikka qaytariladiganlar ham bo'lur. Yerni qo'riq holida ko'rasiz. Bas, qachonki biz uning ustidan yomg'ir yog'dirsak, u harakatga kelib ko'pchir va turli go'zal juftlarni, ikki jinsli giyohlarni undirur. Bu aytilganlarning hammasi Allohning haq ekani va uning o'zi o'liklarni tiriltirishi hamda u hamma narsaga qodir zot ekanidandir. Yana aniqki, qiyomat shaksiz keluvchidir va albatta Alloh qabrdagilarni tiriltirur. Odamlar orasida Alloh haqida munozara qiladi-yu, lekin o'zi ilmsiz, hidoyat topmagan biror nurafshon kitobi yo'q. To'g'ri yo'ldan bo'yin tovlab, o'zgalarni ham Alloh yo'lidan ozdirish maqsadida yuradigan kimsa ham bordir. Uning uchun bu dunyoda rasvolik bo'lur, qiyomat kunida esa unga o't do'zax azobini tottirurmiz. Unga dermiz, bu azob o'z qo'llaring bilan qilgan gunohing sabablidir. Zero Alloh sira bandalarga zulm qiluvchi emasdir. Odamlar orasida Allohga shak uzra ibodat qiladigani ham borki, unga yaxshilik yetsa, o'sha sababli xotirjam bo'lur. Agar biror baxtsizlik yetsa, dindan yuz o'girib ketur. U dunyo va oxiratda ziyon ko'rgan. Bu esa aniq ziyondir. U Allohni qo'yib, o'ziga zarar ham, foyda ham bera olmaydigan narsalarga iltijo qilur. Bu qattiq adashishning o'zidir. U zarari foydasidan yaqinroq bo'lgan kimsaga iltijo qilur. U naqadar yomon do'st va naqadar yomon oshnodir. Albatta, Alloh iymon keltirgan va ezgu ishlarni qilgan zotlarni ostidan anhorlar oqib turadigan jannatlarga daxil qilur. Albatta, Alloh xohlagan ishini qilur. Kimda kim Alloh unga, payg'ambariga dunyo va oxiratda sira yordam qilmas deb gumon qilsa, bir arqon bilan shiftga osilib o'zini bo'g'sin, so'ngra qarasin. Bu makri g'azabini ketkazarmikan? Biz uni Qur'onni
mana shunday bayon etuvchi oyatlar shaklida nozil qildik. Alloh o'zi iroda etgan kishilarni hidoyatga yo'llagan. Darhaqiqat, iymon keltirganlar, yahudiy bo'lganlar, sobiylar, farishtalarga sig'inuvchilar, nasroniylar, majusiylar, otashparastlar va mushrik bo'lganlar aniqki Alloh qiyomat kunida ularning o'rtasini ajrim qilur. Albatta Alloh barcha narsaga shohiddir. Ey Muhammad, osmonlardagi va yerdagi bor jonzot, quyosh, oy, yulduzlar, tog'lar, daraxtlar va barcha jonivorlar hamda ko'p insonlarning Allohning o'zigagina sajda qilishini ko'rmadingizmi? Ko'p odamlarga esa kofir bo'lganlari sababli azob haq bo'lgandir. Kimni Alloh xor qilsa, bas uni aziz qiluvchi hech kim yo'qdir. Albatta Alloh o'zi xohlagan ishini qilur. Mana shu ikki raqiblar, mu'minlar bilan kofirlar, Parvardigorlarining dini xususida talashdilar. Bas kofir bo'lganlar uchun oxiratda olovdan kiyimlar bichilib, boshlaridan qaynoq suv quyilur. U suv bilan ularning qorinlaridagi narsalar ham, terilari ham eritib yuborilur. Ularga urib jazo berish uchun temir gurzilar bordir. Har gal g'am tufayli undan do'zaxdan qochib chiqmoqchi bo'lsalar, gurzilar bilan urilib, yana unga qaytarilurlar va ularga olov do'zax azobini totingiz deyilur. Albatta, iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlarni Alloh jannatdagi ostidan anhorlar oqib turadigan bog'larga kiritur. Ular u joyda oltin bilaguzuklar va marvaridlar bilan bezalurlar. Liboslari esa harir ipak bo'lib. Ular bu dunyoda yoqimli so'zga, Alloh yagonadir degan so'zga hidoyat qilganlar va hamd egasi Alloh yo'liga yo'llanganlardir. Albatta, o'zlari kofir bo'lgan va o'zgalarni Alloh yo'lidan hamda biz Makka ahli bilan xorijdan keluvchilar uchun barobar qilib qo'ygan Masjidi Haromdan qaytaradigan kimsalarga va u joyda zulm bilan yo'ldan chiqmoqchi bo'lgan kimsaga alamli azobdan tottirib qo'yurmiz. Ey Muhammad, eslang, biz Ibrohimga Baytulloh o'rnini belgilab berib, unga shunday dedik: menga biror narsani sherik qilmagin va mening baytimni tavof qiluvchilar, namozda tikka turuvchilar, ruku va sajda qiluvchilar, ya'ni hojilar va namozxonlar uchun tozalab qo'ygin. Odamlar orasida yurib ularni hajga chorlagin. Shunda ular senga, Ka'baga, piyoda va har qanday tuyada uzoq yo'llardan kelurlar. Ular o'z diniy va dunyoviy manfaatlariga shohid bo'lish uchun va ma'lum kunlarda Alloh ularga rizq qilib bergan chorva hayvonlariga qurbonlik uchun so'yishda
Alloh nomini zikr qilish uchun kelurlar. Bas, undan o'zlaringiz ham yeyaveringiz, bechora kambag'allarga ham yediringiz. So'ngra hojilar kirlarini ketkazsinlar, ya'ni ihromdan chiqib, soch oldirib, toza liboslarini kiysinlar. Nazrlarini, haj majburiyatlarini ado qilsinlar va ko'kni uy, Ka'bani tavof qilsinlar. Gap shudir. Kimki Alloh harom etgan narsalarni e'zozlasa, rioya qilsa, bas bu Parvardigori nazdida o'zi uchun yaxshidir. Sizlar uchun harom ekanligi tilovat qilinadigan narsalardan boshqa barcha chorva mollari halol qilindi. Bas butlardan iborat najosatdan uzoqlashib, yolg'on so'zdan ham chetda bo'lingiz. Allohga chin ixlos qilib, unga shirk keltirmagan holingizda mazkurlarni bajaring. Kimki Allohga shirk keltirsa bas, u go'yo osmondan qulagan va uni qushlar o'lja qilib olib ketgan yoki uni qattiq shamol yiroq joyga uchirib ketgan jonsiz narsa kabidir. Gap shudur. Yana kimki Allohning shiorlari qurbonliklarni ulug' deb bilsa, bas albatta bu dillarning taqvosidandir. Sizlar uchun ularda qurbonliklaringizda ma'lum muddatgacha manfaatlar bordir. Ya'ni yo'lda ularni qo'zilatib, sog'ib, minib, foydalanib ketishlaringiz mumkin. So'ngra ko'kni uy, Ka'ba ularning so'yish joyidir. Biz o'tgan barcha ummatga Alloh bergan chorva hayvonlarini so'yish oldidan uning nomini zikr qilishlari uchun qurbonlik qilishni buyurganmiz. Bas, barchalaringizning ilohingiz bir ilohdir. Bas, ungagina bo'yun suningiz va ey Muhammad, itoat qiluvchilarga xushxabar bering. Ular Alloh zikr qilinganida dillari qo'rquvga tushadigan, o'zlariga yetgan balolarga sabr qiladigan, namozni barkamol ado etadigan va biz rizq qilib bergan narsalardan ehson qiladigan zotlardir. Qurbon qilinadigan tuya va sigirlarni biz sizlar uchun Allohning shiorlaridan qildik. Sizlar uchun ularda yaxshilik bordir. Bas ularga so'yish uchun saf tortgan hollarida Alloh nomini zikr qilingiz. Endi qachon yonboshlari bilan tushganlarida, jonlari chiqqanda ulardan o'zlaringiz ham yeyaveringlar. Tilanchiga va so'rayolmay turgan muhtojga ham yediringiz. Shukr qilishingiz uchun biz ularni, chorva mollarini sizlarga bo'ysundirib qo'ydik. Allohga qurbonlik go'shtlari ham, qonlari ham yetib bormas. Lekin u zotga sizlardan taqvo yetar. Alloh sizlarni hidoyat qilgani sababli u zotni ulug'lashlaringiz uchun ularni sizlarga bo'ysundirib qo'ydi. Ezgu ish qiluvchilarga xushxabar bering. Albatta, Alloh iymon keltirganlarni mudofaa qilur. Albatta, Alloh barcha xoin va noshukurlarni suymas. Mushriklar tomonidan hujumga uchrayotgan musulmonlarga
mazlum bo'lganlari sababli jang qilishga izn berildi. Albatta, Alloh ularga yordam berishga qodirdir. Ular o'z diyorlaridan faqatgina Rabbimiz Allohdir deganlari uchun nohaq quvilgan edilar. Agar Alloh odamlarning ba'zilarini ba'zilari bilan daf etib turmas ekan, albatta Alloh nomi ko'p zikr qilinadigan rohiblarda uzlatgohlar, nasroniylarda butxonalar, yahudiylarda ibodatxonalar va musulmonlarda masjidlar vayron qilingan bo'lar edi. Albatta Alloh o'ziga, diniga yordam beradiganlarga yordam berur. Shubhasiz Alloh kuchli va qudratlidir. Ular shunday kishilarki, agar biz ularni yer yuziga g'olib qilsak, namozni barkamol ado etadilar, zakotni beradilar, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytaradilar. Barcha ishlarning oqibati Allohning izmidadir. Barcha ishning taqdirini u belgilaydi. Ey Muhammad, agar ular Makka mushriklari sizni yolg'onchiga chiqarsalar, bilingki ulardan ilgari Nuh qavmi, Od, Samud qabilalari ham o'zlariga yuborilgan payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqarganlar. Ibrohim qavmi, Lut qavmi ham xuddi shunday. Madyan shahrining aholisi ham shunday edilar. Musa ham yolg'onchiga chiqarildi. Men kofirlarga muhlat berib qo'yib, so'ngra ularni o'z azobim bilan ushladim. Bas, mening inkorim va e'tirozim qanday bo'ldi? Zotan qanchadan qancha zolim, kofir bo'lgan hollarida biz halok qilgan, tomlari yiqilib, huvillab qolgan qishloq, shaharlar, qancha tashlandiq quduqlar va yuksak lekin kimsasiz qasrlar bordir. Axir ular, Makka mushriklari, yer yuzida sayr qilmaydilarmi? Ana o'shanda ular uchun idrokli qalblar, tinglaydigan quloqlar bo'lar edi. Zero ko'zlar ko'r bo'lmas, balki ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'lar. Ular sizdan istehzo bilan Alloh va'da etgan azobni qistamoqdalar. Holbuki Alloh va'dasiga sira xilof qilmas. Darvoqa, Rabbingiz nazdidagi bir kun sizlarning hisobingizdagi ming yilga barobardir. Qanchadan qancha zolim, kofir bo'lgan hollarida men muhlat berib qo'yib, so'ngra azobim bilan ushlagan qishloq shaharlar bo'lgan, mengagina qaytishingiz bordir. Ayting, ey insonlar, men sizlar uchun aniq ogohlantiruvchidirman xolos. Bas, iymon keltirgan va solih amallarni qilganlar uchun mag'firat va farovon rizq bordir. Oyatlarimizni ojiz qoldirishga uringan kimsalar ana o'shalar do'zax ahlidirlar. Ey Muhammad, biz sizdan ilgari yuborgan har bir elchi va payg'ambar qachon o'ziga nozil bo'lgan oyatlarni qiroat qilsa, shayton uning qiroatiga boshqa narsalarni tashlagan, qo'shgan.
Abbas, Alloh shayton tashlaydigan narsani bekor qilur, so'ngra Alloh o'z oyatlarini mustahkam etur. Alloh ilm va hikmat egasidir. Alloh shayton tashlaydigan narsani dillarida illati bo'lgan munofiqlar, toshbag'ir kimsalar, kofirlar uchun sinov sifatida paydo qilur. Dar haqiqat, zolim kofirlar uzoq tortishuvdadirlar. Ilm ato etilgan kishilar esa u Qur'onning Rabbingiz tomonidan kelgan haqiqat ekanini bilib, unga iymon keltirishlari, qalblari u sababli ixlosli bo'lishi uchun Alloh shunday qilur. Dar haqiqat, Alloh iymon keltirganlarni to'g'ri yo'lga hidoyat qiluvchidir. Kofir bo'lganlar to ularga to'satdan qiyomat kelmagunicha yoki bu tug'mas kunning azobi kelmagunicha undan Qur'onning haqligidan shak shubhadadirlar. U kunda hukmronlik yolg'iz Allohgagina xosdir. Ular o'rtasida u hukm qilur. Bas, iymon keltirgan va ezgu ishlarni qilgan zotlar jannatdagi noz-ne'mat bog'laridadirlar. Kofir bo'lgan va oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar ana o'shalar uchun oxiratda xor qiluvchi azob bordir. Alloh yo'lida hijrat qilgan, so'ngra qatl etilgan yoki vafot topgan zotlarni albatta Alloh go'zal rizq, mangu jannat bilan rizqlantirur. Dar haqiqat, Alloh rizq beruvchilarning yaxshisidir. Albatta, Alloh ularni o'zlari rozi bo'ladigan joyga, jannatga kiritur. Dar haqiqat, Alloh dono va halim zotdir. Gap shudur. Kim o'ziga berilgan uqubat barobarida o'ch olsa, so'ngra yana unga zulm qilinsa, albatta Alloh u mazlumga yordam qilur. Dar haqiqat, Alloh xatolarni af etuvchi va gunohlarni kechiruvchidir. Bunga sabab Alloh kechani kunduzga kiritishi, kechani qisqartirib, kunduzni uzaytirishi va aksincha kunduzni kechaga kiritishi va haqiqatan Alloh eshituvchi va ko'ruvchi zot ekanidir. Bunga yana bir sabab Allohning o'zigina haqiqiy iloh ekani va sizlar uni qo'yib iltijo qilayotgan narsa butlar esa ayni botil ekani hamda Allohning o'zigina Ali eng oliy va kabir buyuk zot ekanidir. Alloh osmondan suv yomg'ir yog'dirgach yerning yam yashil bo'lishini ko'rmadingizmi? Dar haqiqat, Alloh lutfli va xabardor zotdir. Osmonlardagi va yerdagi bor narsa unikidir va haqiqatan Allohning o'zigina g'ani, behojat va hamid, hamd sohibidir. Alloh sizlarga yerdagi narsalarni va dengizda uning amri bilan suzayotgan kemalarni bo'yin sundirib qo'yganini hamda o'zi osmonni yerga iznisiz qulab tushishdan tutib turishini ko'rmadingizmi? Dar haqiqat,
Alloh odamlarga nisbatan mehribon va rahimlidir. U sizlarga hayot bergan, so'ngra o'lim beradigan, so'ngra qiyomatda yana tiriltiradigan zotdir. Bir haqiqat, inson noshukurdir. Biz har bir ummatga qurbonlik qilish amalini buyurganmiz. Ular unga amal qiluvchidirlar. Bas, ey Muhammad, ular siz bilan bu ishda sira tortishmasinlar. Siz ularni Rabbingiz diniga da'vat qiling. Albatta, siz to'g'ri yo'ldadirsiz. Agar ular siz bilan munozara qilsalar, ayting: Alloh sizlar qilayotgan yomon ishlarni juda yaxshi biluvchidir. Alloh sizlar kelisha olmagan narsalar haqida o'rtangizda qiyomat kuni hukm qiluv. Ey Muhammad, siz Alloh osmon va yerdagi bor narsani bilishini bilmadingizmi? Albatta, bu kitobda Lavhul Mahfuzda yozib qo'yilgandir. Albatta, bu Allohga osondir. Ular, Makka kofirlari, Allohni qo'yib, u biror hujjat tushurmagan va o'zlari ham bilmagan narsalarga ibodat qilurlar. Zolimlar uchun biror yordamchi yo'qdir. Qachonki ularga bizning aniq oyatlarimiz tilovat qilinsa, kofir bo'lganlarning yuzlarida inkor alomatini sezursiz. Oyatlarimizni ularga tilovat qilayotganlarga nisbatan kuch ishlatishlariga oz qolar edi. Ularga ayting: Endi men sizlarga bundan ham yomonroq narsaning xabarini beraymi? U narsa kofir bo'lganlarga Alloh va'da qilgan do'zaxdir. Naqadar yomon oqibat u. Ey insonlar, sizlarga zarbul masal qilindi. Bas, unga quloq tutingiz. Aniqki, sizlar Allohni qo'yib sig'inayotgan narsalaringizning barchasi birlashganda ham bir pashshani yarata olmaslar. Agar pashsha ulardan biror narsani tortib olsa, uni undan ayirib ololmaslar. Talab qiluvchi ham, talab etiluvchi butlar ham zaiflik qilurlar. Ular Allohni haqqoniy ravishda qadrlamadilar. Dar haqiqat, Alloh kuchli va qudratlidir. Alloh elchilarni farishtalardan tanlaydi, insonlardan ham. Dar haqiqat, Alloh eshituvchi va ko'ruvchidir. U ulardan, odamlardan oldingi bo'lgan va keyingi bo'ladigan narsalarni bilur va barcha ishlar yolg'iz Allohga qaytarilur. Ey iymon keltirganlar, ruku qilingiz, sajda qilingiz va Rabbingizga ibodat qilib ezgu ish qilingiz, shoyatki najot topsangiz. Alloh to'ati yo'lida haqqoniy jiddu jahd qilingiz. Sizlarni shu din uchun u tanladi va dinda sizlarga biror haraj, qiyinchilik qilmadi.
Otangiz Ibrohimning dini islomni ushlangiz, toki qiyomatda payg'ambar sizlarga guvoh bo'lishi uchun, sizlar esa qolgan odamlarga guvoh bo'lishingiz uchun Allohning o'zi sizlarni ilgari muqaddas kitoblarda atagandek, mana shu Qur'onda ham musulmonlar deb atadi. Bas, namozni barkamol ado etingiz, zakotni beringiz va Allohga bog'laningiz. U sizlarning hojangizdir. Bas, u naqadar yaxshi hoja va madad so'ragan mu'minlarga naqadar yaxshi madadkordir.